Avvalambor assalomu alaykum. Qo'qon shahar Yangi bozor Pimkes stoyankasidan video обзор qilyapmiz. Ko'p akalarimiz motoblokka ikki g'ildiraklarni so'rashibdi. Ikki g'ildiraklarni video обзор qilib beramiz. 17 ot kuchli, 15 ot kuchli, 9 ot kuchli, 13 ot kuchli, 9 ot kuchli, hammasini video обзор qilib beramiz. Narx navolarini kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Telefon qilishlaring mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahar Yangi bozorda joylashgan. 9 ot kuchlidan boshlaymiz. Benzinli variantda. Без starterligi, faqat tez-tez narx navosini aytib o'tib ketaman. Kimga ma'lumot kerak bo'lsa, shu telefon qilib so'raverasizlar. 9 ot kuchli traktorimiz, ballonlari 512 ballonda, narxi 6 million 600 ming so'm. 9 ot kuchligimizni starterli varianti ko'rishlari mumkin. Benzinli varianti 9 ot kuchli starterli variantda. Bunisi Kentaur Killer firmasiga tegishli. Narxlari 6 million 800 ming so'm. Xo'p, 13 ot kuchli so'ragan akalarimizga mana 13 ot kuchligimiz, ballonlari 512 lik, benzinli variantda, starterli, juda ham ixcham joylashgan, Kentaur Killer firmasiga tegishli. Narxi 7 million so'm. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xo'p, 15 ot kuchli so'ragan akalarimizga 15 ot kuchli starterli variantda, ballonlari 612, turgan joyida 90 gradusga buriladi, rullar uzun, narxi 7 million 200 ming so'm. Xo'p, Kentaur Killer firmasiga tegishli 18 ot kuchli, motorlar 192, ballonlari turgan joyda burilmaydi. Silliq yuradigan variantidan, глушитель lari ham original глушитель lar qo'yilgan, воздух filtrlari ham katta. Ko'rishlari mumkin, sifati ideal darajada. 7,5 million so'm aksiyada. 17 ot kuchli, 18 ot kuchi yozilgan, motori 192, 7,5 million so'mdan. Telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlaring mumkin. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozorda joylashgan.